Do'stlar, barchaga salom. E'tiboringiz markazidan men Bobobek Turdiyev programmamiz loyihasi doirasida siz bilan ko'rishib turibmiz. Ushbu videoda ICT borasida gap boradi. Juda ko'pchilik texnologiyalar haqida gapirganda IT so'zini ishlatib ketaverishadi, lekin bu qanchalar to'g'ri? Aslida ICT va IT o'rtasidagi farq qanday va ular tarkibida nimalar kiradi? Shular haqida ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ushbu videoda nimalar haqida gaplashamiz? ICT nima? Cloud computing, software, hardware, digital transactions, communication technology, digital data, internet access mavzularida gap boradi. Umuman juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Foydali ma'lumotlar uzatilishini boshlaymiz. Shuning uchun diqqat bilan kuzating. Biz boshladik. Umuman ICT Information and Communication Technology so'zlarining qisqartmasi hisoblanadi. O'zbek tilida axborot kommunikatsiya texnologiyalari yoki AKT ko'rinishda ifodalab ketiladi. Demak, axborot kommunikatsiya texnologiyalari dastur, qurilma, xotira maydoni, multimedia sistemalari kabi sohalar haqida gapiradi. Foydalanuvchiga AKT ma'lumotlardan foydalanish, ularni saqlash, uzatish va qayta ishlash jarayonlarini ta'minlab beradi. ICT erasi webning ikkinchi versiyasidan boshlangan, ya'ni haqiqiy revolyutsiya ayni mana shu jarayonga, ayni mana shu vaqtga to'g'ri keladi. Buni keyingi videolarda gapirishimiz mumkin. Umuman tarixi borasida. Hozir esa Information Technology IT, Information and Communication Technology ICT. Bular o'zaro so'z jihatdan bir-biriga yaqin bo'lsa-da, aslida ular qanday va ular orasidagi farq qayerda degan savollarni ko'rib chiqamiz. Buni esa ICT ning asosiy komponentlaridan kelib chiqqan holda demak xulosa qilsak bo'ladi. Biz yuqorida sanab o'tgan asosiy 8 ta tushunchalar, ma'lumotlar, bu yerda mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta tushunchalar ekan. Mana shu 7 ta tushunchalar demak ICT ning eng asosiy komponentlari hisoblanadi. Ya'ni aynan mana shu tushunchalar umumiy birlashgan holatda ICT sifatida qarashimiz mumkin. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, barcha texnologiyalar, barcha biz bilgan texnologiyalar ICT sifatida qaraladi va IT esa ICT ning bir bo'lagi sifatida qaraladi. Bularga birma-bir to'xtalib o'tamiz. Demak, cloud computing. Cloud computing bu qanday tushuncha? Bu shunday tushunchaki, bu masalan internet olamida juda ko'p foydalanuvchilar uchun mavjud bo'lgan ma'lumotlarni saqlashga mo'ljallangan bir tizim sifatida qarashimiz mumkin. Aynan mana shu tizimda bu yuritiladi. Bu masalan umumiy katta serverlar mavjud har xil lokatsiyalarda. Aynan mana shu serverlar ustida olib boriladigan ish jarayonlari va mana shu serverlarda keng foydalanuvchilarga turli bir demak qismlarni taqdim etish orqali bajariladigan jarayonlar umumiy hisobda mana shu server bilan bog'liq bo'lgan ishlar cloud computing. Ya'ni server deb yuritilmaydi-yu, bu cloud deb yuritiladi. Bundan siz ham biz ham juda ham ko'p o'rinlarda foydalanib o'tganmiz. Masalan, Google Drive ni misol qilib olishligimiz mumkin. Google Cloud, Open Drive bor yoki Yandex Disk bo'lishligi mumkin yoki shunga o'xshash har xil demak cloudlarni misol sifatida keltirishimiz mumkin. Ya'ni cloud deyilganda bizga qandaydir bepul va pulli cloudlar ham mavjud bo'ladi. Masalan, Amazonda ham mavjud, bu Facebook yoki boshqa bir texnologiyalarga aloqador bo'lgan kompaniyalarda. Masalan, bepullardan ko'p hollarda misol keltirib o'tdik va chegaralangan miqdorda bo'ladi. Albatta 10 gigabayt, 15 gigabayt demak ajratilgan sohada biz o'z fayllarimizni u yerga joylashtirib qo'yib, demak boshqa bir qurilmalarimizda sinxronizatsiya qilib, ulardan istalgan o'rinlarda foydalanishligimiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu yo'nalish cloud computingga tegishli hisoblanadi. Software ham ICT ning bir demak tushunchasi, komponenti hisoblanadi. Software deyilganda bu umumiy bir dastur sifatida qabul qilishligingiz mumkin. Bu har qanday buyruqlar ketma-ketligi va buyruqlar ketma-ketligini, ma'lumotlarni va dasturlarni umuman ma'lum bir vazifani bajarish uchun kompyuterda amalga oshiriladigan har qanday jarayon software hisoblanadi. Ya'ni biz
umumiy hisobda dasturlar, skriptlar, applicationlar deb aytib o'tamiz-ku. Mana shu tushunchalarni birlashtirgan holatda software deb yuritishligimiz mumkin bo'ladi. Demak, endi hardverga keladigan bo'lsak, aynan mana shuning hozir biz aytib o'tgan tushunchalarning qurilma varianti. Ya'ni bu umumiy texnologiya sifatida kompyuter, elektron sistemalar sifatida qarashimiz mumkin. Umuman fizik tomonlama uni ushlab bo'ladigan, bir sodda qilib aytadigan bo'lsak, ushlab bo'ladigan qurilmalar, o'sha qurilma elementlari umumiy ko'rinishda hardverda ko'rib chiqiladi. Masalan, bunda oddiy bir kompyuteringizni monitorini misol qilishingiz mumkin. Hard drive, RAM, umuman CPU, xotira, protsessor, umumiy ko'rinishda barcha qurilmalarni hardverda ko'rishligimiz mumkin. Endi digital transactions nima? Demak, umuman qog'ozsiz ma'lumotlar uzatmasini tushunishligimiz mumkin. Ya'ni raqamli uzatmalar sifatida qabul qilishingiz mumkin bu tushunchani. Insonlar, o'zaro insonlar va insonlar orasida yoki tashkilotlar orasida yoki inson va tashkilot orasida bo'lishligi mumkin. Ma'lumotlar uzatmasini shu raqamli formatda ta'minlab berish digital transactionsga yo'naltirilgan bo'ladi. Ya'ni shu digital transaction degan ma'noni anglatadi. Ya'ni bu yerda hech qanday qog'ozsiz hamma narsa raqamli formatda bo'lishligi. Bunga ham bir necha xil misollarni ko'rishligingiz mumkin. Masalan, o'zimizda mavjud bo'lgan Didox platformasi. Ushbu platformada biz hech qanday bir qog'ozlarsiz o'zaro ikki kompaniya orasida qandaydir bir shartnomalarning imzolanishligi yoki o'zaro kelishuvlarning imzolanishligi mumkin yoki ma'lumotlar blockchain deyiladi, to'g'rimi? Ayni mana shu tushunchadan ham olsangiz bo'ladi. Raqamli ma'lumotlar orqali o'zaro ma'lumot almashinuvi sifatida qarashligingiz mumkin. Endi mana communications technology'ga keldik siz bilan. Communication technologies bu boshqa bir tomonlama information technology so'zi bilan o'zaro bog'liq. Ya'ni bular bir-birini o'rnida ishlatiladigan tushunchalar. Ya'ni kommunikatsiya texnologiyalari va information technology bular birgalikda bitta ma'noni bildiradi desak bo'ladi sodda ko'rinishda. Ya'ni bu o'zaro informatsiya olish mumkin bo'lgan, informatsiya almashish mumkin bo'lgan har qanday texnologiya deb qarashligimiz mumkin. Ya'ni bunda jihozlar nuqtai nazaridan ham qarashingiz mumkin. Masalan, mobil telefoningizni, kompyuteringizni umuman information technology tarkibida qarashligingiz mumkin. Aniqrog'i communication technology. Yoki masalan dasturlaringizni ham buni tarkibida ko'rishingiz mumkin. Har xil chatlar yoki ijtimoiy tarmoqlar sifatida qarashingiz mumkin. Umuman ma'lumot bilan ishlaydigan va kommunikatsiya bilan ishlaydigan har qanday texnologiyani communications technology'da qabul qilib olish mumkin bo'ladi. Demak, navbatdagi komponentimiz bu digital data, ya'ni raqamli ma'lumotlar. Bu raqamli ma'lumotlar deyilganda har qanday ma'lumot tushuniladi. Bu raqamli ma'lumotlar demak, ma'lum bir qurilma tushunadigan tildan boshqa bir qurilma tushunadigan tilga o'zaro almashinadigan ma'lumotlar hisoblanadi. Masalan, men aytayotgan, hozir sizga tushuntirib berayotgan ma'lumotlarim demak talaffuz orqali, gap orqali sizga yetkazilyapti, to'g'rimi? Demak, buni yozilgan varianti bo'lishligi mumkin yoki rasmli faylingiz bo'lishligi mumkin. Istalgan ma'lumotni qabul qiling, sizni kompyuteringizdan yoki telefoningizdan o'rin egallagan. Deylik, siz bilan chat orqali biz bog'lanayapmiz. Endi men demak Telegramda o'tiribman. Telegramda siz bilan chatlashyapman. Telegramni esa kompyuterda ishlatyapman. Endi siz xuddi o'sha Telegramni telefonda ishlatyapsiz. Endi tasavvur qiling, sizga yozgan bir og'iz salom deb yozgan yozuvim sizni telefoningizga yetib boryapti. Demak, ma'lumot, raqamli ma'lumot sizga uzatilyapti. Qanday qilib aynan mana shu ma'lumot sizga yetib boryapti? Ya'ni mening kompyuterimda uzatilgan bu kompyuter boshqa qurilma bo'lsa, sizning telefoningiz boshqa qurilma. Ya'ni men salom deb klaviaturada yozyapman. Kompyuter qurilmasi orqali ma'lumotni kirityapman va u esa telefon qurilmangizga, umuman boshqa qurilmaga va boshqa insonga yetkazilyapti. Shu ma'lumot qanday olib o'tilyapti shu yerda? Aynan mana shu mening qurilmam tushunadigan tilda yozilgan ma'lumot
sizning qurilmangiz tushunadigan tilda yetkazilyapti, lekin siz tushunadigan tilda yetkazilyapti. Ya'ni o'zaro konvertatsiya jarayonlari qurilmalararo amalga oshirilyapti. Bularni esa to'g'ridan-to'g'ri bajarish imkoniyati mavjud emas. Albatta, bular raqamli formatga o'zlashtiriladi. Bu har bir aytayotgan hozir komponentlarimizni o'zi alohida yo'nalishlar. Biz shunchaki masalan bularni ustunlar deb qabul qiladigan bo'lsak, ustunlarning eng yuqori qismlari haqida shunchaki tushuncha berib ketyapmiz. Lekin bularni har biriga kirsak, alohida eshiklar ochilib ketaveradi. Shu nuqtai nazardan digital data ham raqamli ma'lumotlar, sizga uzatilayotgan ma'lumotlarni demak raqamli formatga o'zgartirib, raqamli formatdan esa sizga yana qurilmangiz tushunadigan tildan siz tushunadigan tilga o'zgartirish jarayonlari amalga oshirilyapti. Umumiy demak tushunchalar mana shu digital datada ko'rib chiqiladi. Endi internet access demak yana bir bu yerda keltirilgan eng so'nggi komponentlarimizdan biri internet access. Bu foydalanuvchining internetdan demak foydalanish imkoniyati yoki internetga ulanish jarayonini umumiy ko'rinishda tushuncha hosil qilsak bo'ladi internet access deb. Umuman internetdan foydalanishni o'zi ham alohida bir texnologiya. Mana Wi-Fi keltirib o'tilgan mobilniy dani bo'lishi mumkin yoki bu yerda endi internetni o'ziga tegishli bo'lgan tushunchalarda masalan 3G, 4G, 5G, 6G ko'rinishda, ya'ni o'zimiz tilda aytsak masalan 3G, 4G, 5G deb aytamiz-ku, aynan mana shu tushunchalar, umuman internetga bog'liq bo'lgan texnologiyalarning barchasi ham aynan mana shu ICT tarkibida o'rin egallaydi. Demak, o'ylaymanki keltirgan ma'lumotlar sizga tushunarli bo'ldi. Aynan mana shu tushunchalarning barchasi ICT tarkibiga kiritilgan. Ya'ni sizda axborot kommunikatsiya texnologiyalari degan tushuncha aytiladigan bo'lsa, bittada xo'p tushunishingiz mumkin yoki axborot texnologiyalari deyilganda ham tushunishingiz mumkin, lekin umumiy hisobda qisqartmalar ko'rinishida aytilganda IT va ICT orasidagi farqni bilib olishligingiz kerak. Axborot texnologiyalari va axborot kommunikatsion texnologiyalari orasidagi farqni yaxshi bilishingiz kerak. Oddiygina bir kommunikatsiya degan so'z butun boshli bir texnologiyalarni demak jamlanmasini ifodalab beryapti. Shunga ahamiyatli bo'lib qo'yasiz. Ma'lumotlar o'ylaymanki foydali bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, bizdan uzoqlashmang. Programmer o'z kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.